Золотая семечка. Ошпазлар ва уйбекалар таллови. Paradik bo'lsa yoningda, og'riq qolar bir zumda. Shifokor 82 xizmat ko'rsatadi. Xayrli oqshom, Zo'r TV telekanali va shak shubhasiz bayramona kunlarda sizning xonadoningiz mehmonimiz. Barchaga yangi kirib kelayotgan 2024-yil chinakam omadli va quvonchli yil bo'lsin deymiz. Ayni chog'da esa keling azizlar, biz doimgidek odatga muvofiq hakamlarimiz bilan tanishib olamiz. Qarshi oling, Halima xonim Ibrohimova! Assalomu alaykum. Bugun kayfiyatlarimiz zo'r. Bugun archa atrofida aylanamiz. Aylanamiz. Tomoshabinlarni, muxlislaringizni tabriklab qo'ysangiz bo'ladi, yurtdoshlarimizni. Albatta, kelayotgan 2024-yil yurtimizga tinchlik, farovonlik, xalqimizga barakali kelsin, unumli kelsin, hamma o'ylagan niyatiga yetib yursin. Rahmat. Demak, yonlarida estradamizning yorqin vakilasi Umida xonim Xo'jayeva. Umida, assalomu alaykum. Assalomu. Kayfiyat qanaqa? Juda ham shukr. Yangi yil muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin sizga ham, bayramona kayfiyat va albatta Halim opaning gaplariga qo'shilib qolaman. Barchaga bayram muborak bo'lsin kelayotgan. Rahmat. Yonlarda esa bizning doimiy mezbon hakamimiz Javlon Shodmonov. Assalomu alaykum. Assalomu. Narif Xo'ja kirib kelayotgan yangi yil muborak bo'lsin. Sizga ham aka. O'ylagan niyatlaringizga yetib yuring. Men bilaman, yangi yilda siz bilasizmi, mana qanday niyat qotgan bo'lsangiz kerak. Keyingi mana shu o'g'irlangan niqob ko'rsatdi. Mana shu topa olmasin deyotgan bo'lsangiz kerak. Yo'q, yo'q, unaqa emas. Ochig'i biz bu yilni sermahsul yakunlayapmiz. Xabarim bor. Va o'sha qaysidir ko'rsatuvlar uchun, qaysidir telekanallar uchun orzu bo'lgan beshtalik homiy. Bu har kimga ham emas nazarimda. Albatta. Keyingi yilda o'sha 10 ta homiy qilmoqchimiz. Ye gap bo'lishimiz. To'g'ri. Oila ham shunga qarab oshadi, biz bilamiz. Ko'paytiraver. Shunga endi faqatgina maxsus tashkilotlar rozichilik berish kerak. Bu juda ham qiyin ekan. 5 tagacha mumkin ekan o'zi aslida. Demak, kayfiyatlar nazarimda a'lo. Yana bir bor barcha-barchaga yangi yil muborak bo'lsin deymiz. Bugun final shunday ekan, final sonida ishtirokchilarni topishda o'ziga xos bir me'yorlar ham bor. Chunki sizlarning aksaringiz ishtirokchilarga bir qator savollarni berib bo'lgansiz. Deylik, kimsiz? Debi, final bo'lgan bo'lsa, Debi Xalipa. Chiqqanlar chiqadi. Topa olmaganlarimiz chiqadi, ha. Umidaxon, sizga ma'lumot o'rnida aytaman. Ikkita hakamimiz doimiy hakam, ular bilishadi. Ishtirokchilarning aksari niqobi yechilgan, faqatgina noto'g'ri odamni variantida yechilgan. Xullas, oldingi sonlarda chiqishgan ular. Topa olmaganmiz biz kimliklarni. Topa olmaganimiz finalga chiqdi, tushundingmi? Lekin finalga yetib kelishgan. Ular qatnashganlar qolganlarni bilamiz. Yana bitta yaxshi yordam berishim mumkin. Ular hakamlarimizning esidan ham chiqib ketgan. Masalan, 1-chi, 2-chisi, 3-chi sonlardagi ishtirokchilarni hozir eslash ham qiyin, to'g'rimi? Endi men 1-chi, 2-chi sonlarda men ishtirok etmaganman. Halima, siz ishtirok etgansiz. Yo, 1-chisi ishtirok etmaganman, lekin ko'rganman ko'rsatuvni. Aha, bilasiz. Mayli, kelinlaringiz chaqiring. Kelinlarni chaqiring. Chaqiring. Kuyovlar ham bor. Endi qara, bo'pti, final soni ekan, hammasi ochiladi, to'g'rimi? Topa olmaganimiz yana nima bo'ladi? Keyingi anaqa topa olmaganimiz, topa olmaganlarimizga esa Zo'r TV telekanalining yangi yilda maxsus sovg'alari yuborilishi ko'zda tutilgan. Ha, bolalar yomonsizlar. Shunday ekan, hurmatli hakamlar, siz tayyor bo'lsangiz, biz shouni boshlashga tayyormiz. Undan oldin esa eslatib o'tamiz, azizlar, dasturimiz bosh homiysi PayMe savdo belgisi. PayMe davlat xizmatlari hamda shaxsiy hisoblaringizni navbatlarsiz to'lang, moddiy nazoratingizni o'rnating va pul o'tkazmalarini qulay amalga oshiring. PayMe hayotiy yechimlar sizning telefoningizda. Yana bir homiyimiz Zolotaya semichka. Tabiiy kungaboqar moylardan olingan
toza yog' mahsulotlari va albatta har biringiz uchun uyingizga maxsus sovg'alar yetib boradi. Xavotir olmang. Navbatdagi homiyimiz esa Tushlar vodiysi, O'zbekiston tog'laridagi noyob turar joy majmuasiga xush kelibsiz. Bu yerda har bir uy go'zal tabiat orasidagi chinakam marvariddir. Demak, dasturimizning yana bir homiysi Paradigm Gel. Nasteroid yallig'lanishiga qarshi vositalar, tish og'rig'i, bosh og'rig'i, bel, oyoq bo'g'imlaridagi og'riqlarga qarshi va istimani tushirishda qo'llash uchun dori vositasi. Tayyormisizlar? Tayyormiz, tayyormiz. Chaqir, pul nima bo'ladi, pul? Bugun pul yo'q. Iya. Chunki har bitta ishtirokchilar uchun. Nega endi men kelganimda yo'q? Bugun final bo'lganligi uchun. Bu keldi, qana administrator. Voy, videoqon. Ularni tashlab kelganlar, pul ishlamadi, videoqon. Xavotir olmanglar, har biringlar uchun, har biringlar uchun yangi yil sovg'asi yetib boradi, bu aniq. Hali bermasa ekan, borar. Yetib borar ekan. Borar, borar. Hali qani chokadi. Qorbobo olib keladi sizni. Yo'q, yo'q. Mana ertaga 31-dekabr. Aha. Uyingizda yangi yil sovg'alarini olib bizga mana yuborishdi degan. Ko'ramiz. Biz videoda yuborasizlar degan umid qilamiz. Ko'ramiz qani sovg'alar keladi. Biz Instagramda atmetka qilamiz shuni eslab qolinglar o'rtoqlar. Bu joyni YouTube'dan qirqib qo'yaman. Javob bermasang o'lding bilasan. Demak azizlar, hurmatli hakamlar, kayfiyati a'lo bo'lsa biz boshladik. Boshladik. Aybulla bo'lish kerak. Aybulla ovoz tembridan aybullaligi bilan. Qilular o'xshayapti lekin. Aybulla ter uyatchiroq, uchara qilmaydi. Baladi va habbala kulli hasibala. Ovoz o'xshayapti, g'aybiga bor, ovoz o'xshayapti. Ovoz bor. Ovoz ham tembrida ham. Ya wala ya salam al ahli baladi. Olqishlab qo'yamiz. Kimga qora botirlik qilgan bu bola? Demak, hali bu bo'yi normal bo'lgan bo'lsa, bu bo'yi baland ekan. Bahriddin deyapman-da. Hurmatli bo'yi balandmas, Bahriddin bilan Shahzod chiqqan-da. Bahriddin Zuhriddinov sal go'daliroq-da, bu hozirroq. Shahzod topmaganmisizlar o'shanda? Shahzod topdi. Endi hozir Halim bu ma'rif bo'tdi, bilasiz, yolg'onchiligini bilasiz, ma'rif bo'tdi. Hali ishtirok etmagan ishtirok etganlarmi yo ishtirok etmaganlar bor bo'tdi. Bir tovuqqa ham doni ham suv kerak deganlaridek. Gap aylatdi. Kim kelyapti? Ishtirok etganlar ham bor, ishtirok etmaganlar ham bor bu yerda. Bo'lishi mumkin. Bo'lish etdimku, bo'lish. Haqiqat deydi, xmi shunga qarab bo'lish. Bo'lishi mumkin. Bu degani nima degani? Bo'lishi mumkin. Yo'q, javob emas bu. Qanaqa javob beray? Ha yoki yo'qdi. Ha. Lekin bu biz o'ylayotgan menimcha bilmadim. Bu ancha balonaga. Xo'p, assalomu alaykum, xush kelibsiz. 7 dona savol berishingiz mumkin. Nima? 7 dona savol. Har bittamizda. 7 marta nafas olishingiz mumkin nima dedi? 7 marta. 3 marta yolg'oningizni agar ular savolni ko'paytiradigan bo'lsa 5 taga ko'paytirishingiz mumkin. Kostyumlari menimcha go'da qo'shadigan emasmi? Tepasi. Yelkasimi? Yelka qo'shadigan, ha? Shunaqa bo'lsa. Jam chiqib ketgandi, lekin jamga ham tortyapti-da bo'ylari bor-u. Qaysi jam? Bobojon o'zidan jam, meni jamim. Topkanlarimiz chiqishmaydi, to'g'rimi, Marqo'ji? Chiqishligi mumkinmi? Topkanlarimiz chiqmaydi. Ya, ko'tta tirje ishim bor. Etdi. O'ynashidan hozir jamshitga o'xshatib yordim-da. Oyog'ini razmeri nechchi? Oyoq katta ekan oyoq. Ya, oyoq ko'rinib turibdi, 43 yoki 44 oyoq. 42. Ya, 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 ya. Mana 42, mendan kichkina. Hurmatli ishtirokchi, yonmachasiga turing-da, iltimos. Hurmatli ishtirokchi. Oyoq kichkina ekan. Ne, Marqo'ji 7 savol qatta o'ylab topdingiz bu narsani? Nimani? Yo'q, faqat 7 savolga berishingiz mumkin emas. Chunki deyarli ko'p savollarga javob berib bo'lishgan ishtirokchilar. Ha, bular berganlar. Endi hammasi berib bo'lgan. 7 savolda bu yolg'on gapirmaydi, o'z yolg'onlari chiqib ketgan, to'g'rimi? Bizga ham chegara bo'lsa, bunga ham chegara. Tushundimmi? 7 dan ko'p savol bermaymiz. Unda 2 dona yolg'on gapirishi mumkin. Yo'q. Bir marta yolg'on gapirsanglar bo'ldi. Bo'ldi, bir marta yolg'on gapir. Bo'ldi, bir marta. Kiyimda o'zingizni qulay his qilyapsizmi? Qulay. Agar bu yerda qoz aktyor o'ynayotgan bo'lsa, lekin u bolaga o'xshatmayman turishidan bu bola. Shoh ochilardi-da, shoh ochilib o'ynab beradi, bor.
O'tgan safar blogerlar kimga chiqdi? Topolmaganimiz. Buni bo'yi pas bu bolani. Blogger desa. Lekin birinchi, ikkinchi sonida boshqa bir aktyorlar ham chiqqan. Endi men birinchi, ikkinchi sonni ko'rmaganman. O'z davridagi video filmlar, novellalar nazarimda gap yo'q bo'lgan, to'g'rimi? Eh, bo'ldi, stop, Halimpa. Mirolim topolmadingiz bo'lsa. Ha. Mirolimga o'xshayapti aktyor. Aktyor chiqqan. Hozir men gapirgan gapga ham e'tibor qaratmadinglar lekin, qoyil. Novellada chiqqan deyapsiz. Undan keyin nimadir dedim. Unga ham e'tibor qaratmadim. Video filmlarda chiqqan, novellalarda chiqqan deyapsiz. Qaratdik. Undan keyin nima dedim? Bo'ldi shu gapda bordi. Nima deding? Qaytaraman endi. Etirib qoringlar. O'sha video filmlar, novellalar gap yo'q bo'lgan lekin. Gap yo'q ko'rsatuv demoqchi. Kattaroq aktyorni olmaganmi? Olmaga chiqmadi o'zi. Olmaga chiqmaganlar. Bo'ldi, mikrofon tayyor bo'lsa beramiz. Anvar Sanayev. Yo, Anvar, nimaydi? Solievmidir? Yo, yana bittasi bor edi, Abdumalik. Hurmatli hakamlar, ko'p chalg'imaymiz. Gap yo'q degan bo'lsa, Anvar aka chiqdilar. Salievmi? Anvar Saliev emas deb aniq. Yo'q, gudalaridan. Unaqa gudalarni o'qimas Anvar aka. Chalg'itsammi? Ha? Chalg'itvaptilar, aldavaptilar. Biz chunki hozir obsujdat qilganimizda qaysidir variantimiz to'g'ri chiqyapti-da. O'shaning uchun bular aldab, sildab. Gap yo'q dedim, deyapti. Hozir gap yo'q, aldab ketdi. Mirolimga o'xshatyapman, bor Mirolim, turib turinglar. Mirolim lekin ana kuni ko'rdim-da. To'lachamadi ozg'inmi deb islomayapman. Bu bola unaqacha to'lacha emas, Mirolim sal to'lachayroq bola edi. Hamza teatr aktyori. Biz chunki topolmadik-da, to'g'rimi Halimbi? Topolmadik Mirolimni. Yana kim chiqdi? Sharob chiqdi, Shahzod chiqdi. Olim chiqdi. Agar hozirgi topganimiz bo'lsa, janjalmadi Marqo'ga yetib qo'y. Halimbi ham oldiga tosh beringlar. Otallamang. O'z har doim bakrashkadan yisa-ku. Xo'p, savol beramiz. O'tgan o'g'irlangan niqob ko'rsatuvda qatnashganmisan? Xo'p, assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Bir marta yolg'on gapirishingiz mumkin. Bir marta. Xo'p. Demak, o'g'irlangan niqob 3-chi mavsumida ishtirok etganmisiz? Birinchi savol ketdi. Ha? Ha. Mash mavsumda ishtirok etgan ekan. Chiqib ketganlardanmikanlar yoki? U yerdan savol bilmaganmi? To'xtang, hozir, xo'p. Demak, ikkinchi savol. Sizni muxlislaringiz hayotda kim deb biladi? Xonandami, aktyormi, blogermi, sportchimi? Xonanda, aktyor. Xonanda, aktyor deb bilasiz. Ikkinchi savol ketdi. Qanday siz? Xo'p, men savol bermasimdan oldin senga savol beraman. Azgina yordam ber. Chunki bizlarning savollarimiz chegaralangan bo'yapti-da hozir. Yetsa savollar ko'p, savollar o'ylab berishimiz kerak-da. O'ylab berishimiz kerak. Xonanda, aktyor deb bilishadi deyapti. Xo'p. Keling. Hakamlarimiz qatorida yangi ishtirokchimiz bor. Umidaxon bilan oxirgi marotaba qayerda ko'rishgansiz? Mendan qo'shimcha savol. Qancha bo'ldi ko'rishmaganingiz? Ko'rishmaganmisizlar? Ancha bo'ldi ko'rishmaganmiz. Ancha bo'ldimi? Yo, mana o'zimni savolim bor. Yo, biz men qo'shimcha yordam savol beraman. Qo'shimcha prosta aytaveramanda. Shahzod Sultonovni bo'ylayapman. Shahzod Sultonovni bo'ylayapman-da. Aktyor Shahzod Sultonov deb o'ylayapman. Endi Shahzod o'tgan safar esa chiroyli o'ynab berganiga bu safar o'ynamayin, tanib qolishadi, olib chiqib qo'ygan bo'lishi ham mumkin. Mani savolim, yolg'on hozir aldamasinlar-da faqat. Endi bitta yolg'oni bor-da buni. U tom u yotomoni ham bor-da, shu anu. Bering, bering savolingizni. Beraqa bo'pti. Aka, shahzod bo'lsin. Feruza Normatova bilan givli qilib turasizlarmi? Tandemda ishlaysizmi Feruza Normatova bilan? Feruza Normatova bilan, aktrisa Feruza Normatova bilan. Qarashlari o'xshaydi. Tandemda givli qilib turasizmi birgalikda? Mikrofon. O'sha. Nima? Nima deb javob berdingiz? Ha. Yo'q, u emas. Nima? Endi qarab tur. Ana endi qarab tur. Xoyat o'tgan bo'lsa, hozir qarab. O'sha yolg'on gapirsam, hozir yolg'on bo'lib qabul qilishadi. Hozir qarab, bular tomoshabinlar meni deyapti. Hozir bitta yolg'oni bor edi. Mani ham xonanda, ham aktyor deb biladi. Shahzod xonandani hech kim bilmaydi u bolani. Lekin ashula aytadi-da. To'yligi anaqa onalarni tabriklagani ham chiqqan. Ashula aytgansiz, to'g'rimi? Ashula chiqqan. Nima deb?
Hozir yolg'on ketdi. Ana endi yolg'on ketdi. Yolg'on ketdi. Men savol beraman. Ha, bering. Hop, 3-chi savolga 4-chi savolni beraman men hozir. Siz yolg'on ketganini qayerdan bilyapsiz? Yo'q, hozir endi qarang. Nazaringizda, ha, nazaringizda. Nazarimda yolg'on ketdi, agar shaxsot bo'lmas, qarab tur. Siz Feruza Normatova bilan Givla uyushtirganmisiz? 4-chi savol. Bitta savolni ikki marta takrorlayman. Yo'q, endi qo'y, endi bu gap beraman, beraman, farqi nima? Sharti yo'q edi. Ha, dedim-ku. Ha, dedim-ku. Hop, ha dedilar. Yolg'on bitti, ket bo'ldi. Agar 4-chi savolga so'lamiz. Ha dedilar, to'g'rimi? Ha, dedim-ku deyapti. Yo'q, men savolimga javob, 4-chi savolga javob beryapman hozir. Savolga boshqatdan bering, unda boshqatdan javob beradi. Mana, siz Feruza Normatova bilan gapiryapman, Marim. Giveaway qilganmisiz? 4-chi savol bu. Yo'q. Yo'q, bo'ldi. Ha. Ketdi Shahzod Sultonov ketdi. Deb o'ylayapsiz? Adashtirma bizlarni. 4-ta savol, 3-ta savol qoldi. Qalimpir, men nima berish bilmayman hozir. Savol o'zi yaqinlashib qolganiga tugayotgani. Yo, asl vaqt ketyapti, vaqt. Nima? Asl professiyalari o'sha. Tezroq. Xonanda ham qo'shiqchi. Qaysi biri bitta anig'ini aytsin. Bitta narsa, ma'rif sandan so'rayman. Xo'p, o'sha paytda telenovellalar, bir nimalar deyapsan-da, bu agar yosh bo'lsa, nima qilyapti telenovellalarda? Kim aytdi yosh deb? Yo, endi u paytda kattaroq aktyor o'z zamonasi deb aytding-da, men o'shanga sal u yoqqa qarab ketib qoldim. Yo, men umumiy ta'rif berib turdim. Ko'rsatuv tempini oshirish uchun. Keling, u yoqqa qarab ketib turing. Hozir bizga qarab keling. Xo'sh, 6-chi savol. 2-chi savollar qoldi. Hali 5 bu, hali 4-chi savol berildi. Yana bizda 3-chi savolimiz qoldi. Savol o'ylantiryapti-da hozir. Va to'xtang, bo'l, Shahzod unutdilar Shahzodni. Vaqt ketyapti, vaqt. Hop, ana endi savol. Demak, yosh katta duomizni. Salatga kirganingizga. Yo'q, to'xta, stop, stop. Yoshini bilinglar bu odammi? Hech qaysi savolni belgilab kelmayaptimi? Yo'q, chegara qo'ydi. Boshda talashsuv bo'lar ekan, 10-ta savol. 10-ta savol desa, chegara qilib qo'ydi. Keyingisidan 10-ta beramiz-da. Yo'q, hozir qarang. Savol sizga. 45 dan yoshingiz tepadami yoki pastdami? Pastda. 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 Yosh, yosh. 5-chi savol ham o'z nihoyasiga yetdi. Ikkita imkoniyat. Xo'sh, kim? Sen bilan qachon qatti, nimaga ko'rishganmiz? U 3-ta savol bo'lib ketdi. Ya, bitta savol, buket bu. Qani? Sizlarni qachon ko'rishganimda? Nima? Ha? Tushunmadik. Ancha bo'ldi ko'rmaganimga sizni. Ancha bo'ldi ko'rmaganim. Lekin yolg'on gapirmasinlar. Yolg'oning chiqib ketgani bilasanmi? Agar hozir topsa, topmasa, yuzing ochilgandan keyin menga yolg'on gapirganing chiqsa, lekin ki xapalashib qolamiz. Men senga aytayapman. Yo'q, bu shou. Bu shou. Yo'q, to'xta. Sen bizga 7-ta savol deyapsan-da? Eshitdim, bu bitta yolg'on gapirishi mumkin. Bizga bitta savol ikkita berib, o'sha ichidan chiqarib oldi. Endi bu gapiga javob berish kerak. Qayerda? Niqobda. Niqobda. Niqobda ko'r. Sen o'rgatding bu gapni. Gapirmadim men. Sen o'rgatding, niqobda ko'rishgan bo'lsa, kim variant? Bu mashhur mavsumda qatnashganman dedi-yu, mana mashhur mavsumdagi ko'rsatuvdagi bolada. Sharob deymiz, deysizmi? Sharob? Muqim, sharob bo'yi balonmas deb nima qi? Ma'rif. Bitta oxirgi imkoniyat beraman. Hop, qani. Bugun aynan mana shu ishtirokchi chiqqandan beri sizlarda to'g'ri variant bo'ldi nazarimda. Nazarimda deb ilm olib gapirgan. Bo'lgan. Bo'lgan. Boshidan to'g'ri gapirdim. Bir olimni aytdik. Shahzod aytdik. Sharof aytdik. Alaqani Bahriddin Zuhriddin. Jamo Bobojon ishtirok eta olmaydi, chunki topganmiz. Yo, Bahriddin Zuhriddin. Xo'sh. Bo'yidan. Bitta savol va variant kim? Bitta savol qoldi, shaqa bo'tdi o'shanda savolimiz. Yo'q, bitta qoldi. Ha, bitta qoldi. Bitta qoldi. Bitta qoldi. Bitta qaysi birda yolg'ondi shuni yo'qotsam. Bahriddin ham ashulachi ham aktyorda seriallarda o'ynagan. Balkim o'shani yolg'on gapirgandir o'sha professiyasi. Yo'q, ozib ketganmikan hozir Bahriddin hozir. Aytolmaydi endi bloger emas, har holda. Xo'sh, kim? Bo'yidan. Xo'p, yana oxirgi savolim. Qatta qatlaringizni. Ashula aytib bersinlar, bitta. Uchasi o'raymiz ham. Qarang, agar xatli o'zi Bahriddin. Ashulalar. Savolga o'tadimi? Men qarang, ashula ettiring. O'zini ashulasini aytish kerak edi.
Yo, o'zining emas, mayli, hozirgi aytgan ashulalarini. To'xtab tur, to'xtab turmay. Bu qaysini beramiz? Bugun hakamlarimizga doktorlik kelyapti. Yana bari. O'tgan safar aldagani Surxondaryodanman degan. Bahriddin-da. Keyin men urushganman, qaynonaning propiskasiga o'tganmiz degan. Oradan yillar o'tdi. Hakamlar hali ham muhokamada. Bu yana sal yaqinroq, buni turchi yonida. Cho'ponlarni ko'tarsinlar. Qo'ylar mana balon, yelkasini ko'rasizmi? Yelk yelkani. Mashina ko'tarib turibdi, qora shahzoda. Sal to'g'ri turmari, iltimos. Bahriddin bo'lish kerak. Yo, anu. Ozg'imi Bahriddin? Yo, kostyumam yelkali. Bo'ldi, bo'ldi. Xo'sh. Oldilariga borsa bo'ladimi? Yo'q. Yo'duradi, borsa bo'lmaydi. Bo'ladi, bitta boring. Sahna chegaralanadi. Yo'q, chegaralanadi. Bitta borib keling. Savol berishga qo'yilmayapti. Final bu. Final. Hamma narsa chegaralanib qo'yilmayapti. Salim opa ko'p asabiylashmang, iltimos. Yo'q, men yo'q. Yo'lamiz kerak. Yelkalari Halima qo'y. Sizni qaraman, baska ochib qo'yim o'lchamoqchiman bola bilan. Bo'y bilan. Mana yelkalari o'zlari. Bizdan turganda ozg'in ko'rinyapti-da. Bizga ozg'in ko'rinyapti. Hozir yoniga turing-chi. Qo'ying. Qo'yinglar, u bolani oldi siz semizga o'rganasiz hozir. Halima, meni qarang, men bilan, men ozg'inman haqiqatan. Men ko'ring qanday bilmayot ozg'inlik. Menga nisbatan ancha baqirdan kurupni bo'ladi. Ani kostyum yelkalimi yo'q o'zlarinikimi? Yelka o'ziniki. O'zining. Bo'lsa shahzod bu. Bu shahzod ekan lekin. Men qara, shahzod ham sport bilan shug'ullan urushib yurardi u ham. Olqishlab qo'yamiz Javlon Shodmonov. Sahnaga chiqib ham hech narsani. Lekin oyoq oyog'ining razmeri 42 emas aniq. Nechchi? 42. Mana oyoq kiyimim 41 mana shu. 42 da? Yo'q, mana oyoq kiyimim 41. U kamida bu 43 oyoq. Ama unda 52 ekanmanda. Javlon, shahzod bo'lsa kerak. Biz shahzod chiqarib yubordik, o'shancha bo'lib bizlar. Demak, sahnaga chiqib ham hech narsani qo'yillatmagan Javlon Shodmonov uchun olqishlar. Nima deganingiz? Yo'q. Yomon qilar ekanlar. Mana qara, biz nalog palog olamiz bunda. Shahzod deb ochamiz shuni. Sultonovmi? Sultonov. Shahzod deb ochamiz. Fikr o'zgartirmaysizlar. O'zgartirmaymiz. Rahmat. Yo, to'xtat, bitta savol berish haqimiz bor, bitta savol berib oling, lekin ochiq, ochiq. Xo'p, haqqimizni so'rayapsiz. Boyota haqqini bering, bu 7 ming haqqini berish kerak. Savol, oilada san'atga aloqasi bor insonlar bormi? Ha, adasi. Ana, shahzod. Ey, to'xta, baqirdinda ham bor. Adasi ma, ada oilada bo'lsa, u xotin bo'pti. Bosh savolni qo'y. Yo'q. Yo'q. To'xta, to'xta. Yo'q. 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 Savol qaytarilmaydi. O'girilamiz. Shahzod. Shahzod deb o'tkazamiz. O'tir, men vahimani qo'shdim. Nima do'stsan? Shahzod Sultonov va men sizlarni mana bu qarsaklar bilan olqishlamoqchiman. Qo'yiraman o'rtoqlar. Oq bag'rat. Shahzod bo'lmasa, ya? 1. Bo'lish kerak. 2. Shahzod. Yo'q, yo'q, yo'q. Vay. Assalomu alaykum. Men olasan tinch hayotimdan. Vay. Ha, bir olasan. Vay. Yaxshi, sen nima chiqding, bilmasan? Bu yo boy balon go'dasi bor ekan. Voy, ozg'in dedi, bu ozib ketganmidi, yoniga borib, voy edim, yiqilib tushdi, maska tegdi, bilmaysanmi? Lek, qani Mamat qora kiyimchi ozg'in ko'rsatgandi. Ko'rdingiz? Maza qildi nimagadir. Men sizlarga aytdim. Bu savolni 2 marta bersak bo'lar ekan-da. Kelmayapti-da. Savol 10ta bo'ladi, bizni qiziqtirmaydi. Vaqtni yodingizda bo'lsa, biz tushlar vodiysidan sizga 5% chegirma berganmiz. Bahriddin 10% bo'ldi, tushundingizmi? Bu bilan 10% bo'ldi. Chunki Amir soyda qurilayotgan eng so'lim maskandagi dala hovlilar uchun va bu Zolotaya semichkadan shu bilan birgalikda alohida kutilmagan sovg'amiz bor. Bugungi oqshomdagi eng zo'r ishtirokchini 31-chi kuni maxsus sovg'a bilan taqdirlaymiz. Zo'r TV telekanali nazarda tutgan sovg'a bilan. Olqishlab qo'yamiz. Bahriddin Zuhriddinov. Lekin bizda ikkalasi bor-da. Shoshmang, shoshmang, shoshmang. Oilada san'atkor deganda, san'atkor deganda faqat qaynonangni gapiraveramiz. Faqat qaynonangni reytingga olib chiqaveramiz. Voy, hosila rahimi ham. O'sha boshqacha etsak. Yurtdoshlarimizni kirib kelayotgan yangi yil bilan tabriklab qo'ysangiz bo'ladi. Rahmat, avvalambor. Avvalambor sizlarni
kirib kelayotgan yangi yil bilan chin qalbimdan tabriklayman. Ilohim, rahmat. Kirib kelayotgan yangi yil hammamizga omad va baxt olib kelsin. Yurtimiz ham tinch bo'lsin, yurtdoshlarimizga ham yangi yil muborak bo'lsin. Rahmat. Hayr. Olqishlar qo'yamiz. Nima bo'lgan taqdirda ham biz yaqin keldik. To'g'ri, yaqin keldik. Siz mashinagacha keldingiz. Ya, men umuman savol. Yonida ham turdingiz. Yetti savol kam ekan, ma'ruf. Kam ekan, kam, ma'ruf kam, qo'sh. Yetti savol. Bu uchta bozorda bozor qilish kam. Kam emas. Kam, kam, qo'shmasiz bo'lmaydi, ma'ruf qo'ja. 10 ta, 10 tagacha beringlar, 10 tagacha rozimiz. Bilasizlarmi, shu 7 savol sizlarni o'ylashga, mushohada qilishga. 9 ta bo'pti. Fikrlashga olib kelyapti. Yo. 10 ta, ma'ruf qo'ja, 10 ta beribsiz bo'lmaydi. Sizlarni teran fikrlayotganingizni ko'rib qoyil qoldim hozir. Bir-biringlar bilan shunaqangi bahsga, munozaraga kirishyapsizlar, qoyil edi lekin. Sen nima qilma, ma'ruf odam. Ma'ruf 7 ta kam ekan savol. Kam, kam. 10 ta qilib ber, 10 ta qilib ber. 10 ta bo'lsin. Bitta yolg'on. Oyni qo'shdimaymiz u. Alo. Demak, biz keyingi ishtirokchini qabul qilamiz. 10 ta savol rozi bo'ldingizmi? 7 ta savol. 10 ta. Keyingi ishtirokchi 7 ta savol bilan qarshi oling. Sharof ko'chdi bu endi, Xalifa. Ko'rdingmi, umidi mana qilishadi bular. Keldim bilmay huzuringa. Sharof bu ishoning. Shirin qizga, shirin shokolad keldi. Qani baxtiyormikan? Baka, qo'y pas. Shunaqa. Nima bo'ldi hozir?
Sharof akani bo'ylari shunaqa balam. Voy, anu boshsiz chavandozlik kino bo'lardi-yu, otda ketayotganda ko'rganmisiz, tog'da arvoh ko'riladi-yu. O'shanga o'xshaydi. Musiqa tugadimi? Ishonasizmi hozir biz 2 yil o'tib ketishimizga ishonasizmi? Nechi bir? 2 ko'ramiz, Diskursk oldinga o'tib ketishimizga ishonasizmi? Keyin men mashinaga gapiraman sizga, bo'ladimi? Ketdimi? Ketdimi? Qani boshsiz chavandoz. Qani boshsiz chavandoz. Savol beringiz, ey, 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 savol beringiz, gapir gap. Gullar tutkim senga bu oqshom, oy noz ila etganda xirom. Rahmat, o'zi shirin qiz edim. Savol bermaymiz. Shikoyatlarga. Assalomu alaykum. Haliroq. Ey, gapirmang, gapirtirmang. Mayli, beraveringlar. Xo'p deng, balkim aldanib qolishimiz. Men bermayman savol. Jo'lon, endi jo'lon taktikasiga xo'p deylu. Gapimda turamanmi? O'tgan safar indamay o'tirdi-yu, qolding. Sharom Muqimov ochamiz. Qayerdan? Sharom Muqimov. O'zi shu paytgacha ham Sharom Muqimov shunaqa kelishdikki, bo'l Sharom Muqimov bitta gapiraman, bo'ldi. Ochamiz. Ochamiz. Shu paytgacha ham erkak Sharom Muqimov bo'ladi. Bo'ldi, hop, ochamiz. Hop, ochamiz. Biz qo'rqmaymiz. Savol javob qilmaydimi? Yo'q, ochamiz, ochamiz. Ha? Savol javob qilmaydimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Biz tayyorlanib kelibsan de, a, qara. Ochamiz. Savol bermasdan kim chiqsa Sharom Muqimov deyshyapti hozir. Hop, ochamiz. Javlon Shodmonov va'da bergan. Qani? Oq, hozir barib qarab, ya'ni ochamiz, ochinglar. Gaplashinglar. Men ikkita ishtirokchilarga gaplashaman sizlar. Gaplashinglar, gaplashsinlar, men. Agar bu odam ham Sharof Muqimov bo'lmasa, keyingi odam ham Sharof Muqimov bo'ladi. Gaplashinglar. Yo'q, gaplashgimiz kelmayapti siz bilan. Ochamiz. Nimadir gap tayinlab kelganmisan? Savol javob qilishardi. Savol javob qilishardi, bilmayman bugun. Endi bizlar qani hurmatli ishtirokchi, bugun shunaqa kelishib qo'ydik Ma'ruf Qo'ja bilan. Qolgan 5 ta ishtirokchi chiqsa, savol bermasdan bittada ochaman degan edim. Hozir bitta narsa sal ikkilantirayotgan narsa bor. Ana jo'lon, top qo'ydikmi yo topmaganimiz uchun savol berish uzan xohlayapsanmi? Endi men sizlarni ko'rsatuvni ko'rganman deb. Qo'lqoplarni yechsinlar. Qolima xomlar. Gaplashadiyum masalan. Aha. Jo'lon Shodmonov variantda to'g'ri topdi, chunki o'tgan safar ham chiqqaningda xuddi shunaqa taktika qilib bizga o'yin qo'yib bergansan. Biz buni bilamiz. Miyamiz butun, tilimiz burro. Bo'ldi, yechamiz. Qo'lqoplarni biz shunchaki imkoniyat bergan edik. Sharof Muqimov. Adashmayapsizlar. Qo'lqoplarini yechsinlar. Yecha olmaydilar-da. Lekin Jo'lon savol berdi-ku, dedi. Jo'longa men tashab qo'ydim. Sharof Muqimov. Qo'l qopi yetsinlar. Yetmaydi. Mana yetmaydi. Variant o'zgartirmaysizlar. Sharof aka, menimcha. Hurmatli ishtirokchi, keling, o'g'irlamiz. Chunki ishoning 6-chi ishtirokchisiz, Sharof Muqimov bo'layotgan. Mayli. Mayli. Bu ko'rsatuvda eng yorqin. Bilmayapti, yer chopmagansan, bir dalada ishlamagansan, o'zingcha kultur-multur beryapsan. Bilib turibmiz. Jo'lon et. Sharof Muqimov. Bo'ldi. Variant yetdi, variant. Qanaqa gap? Yo, variant yo, menda yo, menda Sharof Muqimov kelyapti. Bo'ldi. Sizlarni ko'rsatuvni ko'p ko'rganman deyman. Bugun qishloqdagi hech kimga salom aytilmaydimi? Yangi yillar bilan tabriklanmaydimi? Qishloqda emasman. Aha, yo'q, nega? Buxorodansiz. Toshkent sentridanmi? Uh, de. Nima bilan isbot qilib berasan Toshkentda? Yaxshilab o'ylab mantiq qilinglar. Mantiq qilinglar, qora. Xolasiz xonim qilamiz. Xonimmi? Tayyor xonim turibdi lekin. Qorni ochmi deyman buni ham. Demak, savol bera qoling. Xo'p deng, bering. Men bermayman. Bering. Bo'ldi, o'g'irlamiz. Sharof Muqimov degan variant. Sharof Muqimov. Demak, natija 7-4ga keladi. Siqilma, nervingni. O'g'irlamiz, hurmatli ishtirokchi. Kim o'tir, umida siqilib ketma. Bo'ldi. Ma'ruf qo'bog'iz qarab tur, hozir sekin mana ma'ruf sekin bor, oqarish boshlaydi, qarab tur. Keyingi ishtirokchidan boshlab tur, hozir qarab tur. Bunga bu ko'rsatuvga chaqirishdi, demadim. Bizni sizdan so'ramadik, lekin nima ekan? Chaqirishdi. YouTube'da ko'rib chiqdim sizlarni, dasturingizni. Ha. Ko'rib chiqdim. Xursand bo'ldim. Lekin faqat bitta san'atkor otini hech sizlarga ko'rmagan variant beringlar, undan ko'ra topinglar. Variant bermaymiz, chunki bu sahna, bu finalga, yangi yil soniga bizni topa olmagan san'atkorlar, ijodkorlar chiqadi. O'shaning uchun gapni ko'paytirmanglar. Keyin hurmatli ishtirokchi, bilasizmi? Hozir kim bo'ldi? Bizni bir 4-ta 5-ta ko'rsatuvimizdan beri faqat Sharof Muqimov degan variant. Hozir maniyam shunaqa. Sizni Sharof Muqimov deyishyapti. Dilshodga berilgan pul Sharof reklama qilish. Mashunchalik xunayman bu.
Ochgan bo'ldi, gap ko'paytirma, gapirgimiz kelmayapti o'zi bizlar. Olqishlab qo'yamiz. Tabriklayman. Yana bir bor tabriklayman. Voy, sharaf bo'lmasa-chi. Qah ketyapti. Ishtirokchi. Hash. Sog' bo'ling. Sharaf aka ekan-da. To'chli boshqa variant yo'qmi? Aniq boshqa variant berishmayapti. Ocha qoling endi, esingiz bor bo'lsa sharom o'qing duomiz, oching. Yo'q, ukam. Oching. Tafakkur qilinglar. Tafakkur qilar ekanmiz. Ma'rif nima gap ko'paytiradi? Ochamiz, ochamiz, keling ishtirokchi. Men sizlarni tabriklamoqchiman. Yana topa olmadingizmi? Qaliyo va sizga to'g'ri variant bor edi. Kimda? To'xtab tur. Gapir, ho, o'rtacha yo'qmi mana? Voy, savol javob qilinglar. Sharob. Savol javob qilinglar, iltimos. Sharob qilinglar. Savol javob. Bo'ldi, bosh sharobni ber bo'ldi. Ey, ishon, agar boruq bu sharob o'qing bo'lgan ochtirgan bo'lsa, izvat qilgan bo'lsa. Mana mana shunaqani ikkitasini qildik, lekin boshqa. Qarab tur, men sharob o'qiyman. Bu yomon siqilar ekan-da, senga siqilish mumkin emas. Xo'sh, yechamizmi? Bilmayman, mana eshitmayapsan. Yechamiz. Sharof aka ekanlar. Sizlarda to'g'ri variant bor edi. Bor edi. Sharof. Qarshi oling. Endi men gapiraman. Endi men gapiraman baribir. Keyin men ham gapiraman. Keyin men ham gapiraman. O'tirmayapti be. Pastga tushing. O'tirsinlar. Bor, agur. Matrus menga. Javlon. Bos, matrus morq endi. Kaltlan menga ber tez qaytar. Javlon. Men uyg'ondim. Okey, men uyg'ondim. Assalomu alaykum. Bitta bildim sizni. Sizdan boshqasi bilaman, gul olib chiqib yetdi deb o'tdi. Yo'q, men birinchi marta chiqdim. Men birinchi marta chiqdim. Marib robot dedi ukam. Akajonim, ma'rifatli ishtirokchiga kelishgandik. Yo'q ukam, to'rtta ishtirokchi qoldi. Ber kaltdi. Ma'rifatga shubham bor. Shubham bor. Aha. Bu holatda meni ota-onam ham tanimasdi, lekin sirozi chiqishimdan sharaf dedim. Yo'q, buttachi, buttachi. Aytdim, demak, dedim agent bor. Yo'q, sharaf ikkalasi. Ishtirokchilar qolgan, sanamamiz ishtirokchilar. Bizniki bo'lgani bilan. Sizdan oldingi chiqqan hamma erkak Shahzod Sultonov va Sharof Muqimov bo'ldi. Hammasi. Bitta narsa, Sharof, bitta narsani bil. Sen o'tgan safarda taktikani ishlatib qo'yding. Birinchidan chiqding-ku. Buxorodaman. Qishloqdinglar salom dedi. Xuddi o'sha gap tonda gapirishni boshlading, lekin savolni aylantirmading. Unaqa javob bermasligiga harakat qilding, lekin sen o dinozavr paytdan bir borsan desan, bilamiz-ku biz. Sahnadan chiqib ketading. Men ham xuddi shunaqa. Aktyorsan. Sizning xatoingiz bilasiz nima bo'ldi, aka, mana shunday bo'lgan. Halimbang gul berganingiz xato bo'ldi. Nega? Chunki teatralni xuddi siz faqat siz chiqib qo'ysiz, boshqa ishlar shunaqa qilgani yo'q. Teatralni xuddi ukasi ham ish qilgan. U yo'q bo'ldi. Bu Muhammadaliku. Men u dasturlarni ko'rdim. Ko'rdingmi? Ko'rdim, lekin hali gapirmasam, nan javlon sharob o'qing dedim. Chunki boshqa variantimiz qolmadi. Biz shubhalandim. Yo, bizda chunki boshqa variant qolmadi. Sizdan kelinglar, Javlon telefon titkilaylik bir SMS'larni. Bemalol. Yo, ana qilmadilar. Mayli, unaqaganim yo'q. Endi glavni sizlar dasturlar qiziq. Mayli, baribir topilishimiz kerak edi, chunki bir 5 safardan beri topilmayotgandik. Topildi oxiri. Oxiri topildik. Yangi yil tilaklari, marhamat. Bayram munosabati bilan barcha mana shu kuzatuvchilarimizni va qolaversa mana shu dastur muxlislarini va qolaversa juri a'zolarini qalbimizdan tabriklaymiz. Bayram muborak bo'lsin. Biz uchun qadrli bo'lgan mana shu ijodkorlar biz uchun tavobat qadrli, har doim xalqimizni sevimli san'atkori bo'lib yurishliklari nasib etsin. Qiziq dastur uchun qimmatli vaqtingizni ayamasdan qancha yillardan beri qatnashib kelayotganingiz uchun sizlarga alohida tashakkur. Salomat bo'l, salomat. Bayram muborak. Sharof aka, yana 5% qo'shib qo'yamiz, 10% bo'ldi. Sharof Muqimov. Qani keling. Qani kiyani bu yoqqa qoling keldi. Xo'p. Shu ko'rsatuvda mana hurmatli ishtirokchilar, tomoshabinlar, kim bizning suhbatimizga guvoh bo'ldi? Qo'linglarni ko'taringlar. Hop. Kim? Hoz, hop, to'xtang. Nechta bo'ldi hozir? Bittasi topildi hozir, to'g'rimi? Bo'ldi, kalta o'zingizda turibdi. Bittasi. Bering, kiyani bering, kiyani. O'rtaga qo'yib turamiz. Yo, kiyani bering, men turib tursin. Yo, menda tursin. Yo, bering. Menda tursin. Men bizga erkak bo'lib berdim. Berib qo'ydik-ku. Bering endi, bering. Shunaqa bo'la olmaysanmi? Oy, o'rtoqlar, marhab.
gaplashamiz ukam. Qani, keyingisini chaqiring. Sog' bo'lasiz. Sog' bo'lasiz. Salomat. Salomat bo'lasiz uka. Kal beringlar. Ana endi azgina ana endi biz ham gapiringlar. Mazalari. Ko'ryapsizlarmi tomoshabinlar? Rostdan ham bular nima qilsa ham qonunga to'g'ri kelaveradi. Qani, qani keyingisini chaqiring. Hozir qaranglar. Bitta topishdi, lekin men yutqizdim-da qayiq. Bizni g'alaba qilmaylik. Chaqiring keyingisini, hop. Ha, sizlar aytayapman, to'g'ri kelaveradi. Hozir o'zimni ham niqob kidirib chiqarishadi o'sha, to'g'rimi? Ha. Olqishlab qo'yamiz. Hop, keyingisi. Mana bu qarsaklar o'zingizlarga, o'zingizlar uchun. Va davom etamiz, qani ketdik. Topolmaysan malday oshiqni qaragin qanday sen kim bu hop ezlik kim bu baba ne qilasan bu emakli odamni kim bu baba dey kulinda kul bo'ldim man yona yona tariram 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 ovozlari ayvon chiroyasmi yo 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 ovozlari chi eski san'atkorlarga o'xshayapti tembirlari ana anaqa mana shu anu bo'lishi mumkin bo'yi to'g'ri kelyapti irodaga ketayotganingiz boringlar irodaga borib hamilasim edi oldin qara erkak kishimi ayol kishimi bilib olinglar buni o'tib ketmasin seni deb yoshligim ha o'sha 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 irodaga o'xshayapti ayol kishi bu sevaman seni topolmaysan ey mendayin devona kuyingda kul bo'ldim man yona yona tariram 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 Bilamiz erkam, arazlashingizdan chuchib boraymiz. Yo'q, erkak kishi bo'lishi ham mumkinmi? Manday oshiq. O'sha, o'sha, o'sha. Yaqinroq keling, yaqinroq. Sevaman seni. Qor bobo! Ha, keling, yaqinroq keling. Ayol kishi! Qani, sochi bormi? Sochini ko'raylik, sochi bormi? Ha, sochi, sochi. Taruvcharog'ida sochi, ha? Ha? Taruvcharog'ida sochi. Topolmaysan ey mendayin devona kuyingda kul bo'ldim man yona yona tariram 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 Olqishlab qo'yamiz. Snegurichkalar. Shu bilan birgalikda ajoyib archalar. Betakror qizchalarimizning go'zal chiqishlari. Assalomu alaykum, bobojon. Assalomu alaykum. Keling, yaqinroq keling. Erkak kishimi, ayol kishimi? Savol beramiz. Mabbi. Sal oldiroq keling, mana shu yerga keling, bo'ladi. Bitta yolg'on gapira olasiz. Bugun final. Bitta. Oyog'ini ochib turibdi, bo'yini pastroq ko'rsatish uchun harakat qilyapti. Lekin ko'zlaridan ayol kishiga o'xshayaptilar. A, to'g'ri. Ayol kishi. Aldamang, chalg'itmang. So'ng nima savolgan berishga qo'rqyapti. A, ayol kishiga o'xshayapti ko'zlaridan, qarang. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Jo'nanki borib kelasiz. Nigadir hakamlarimiz savol berishga ham qo'rqib qoldi. Hop, sizga savol. Aniqmi? Birinchi savol. O'zbekistonni qayerdansiz? Tug'ilib o'sgan joyingiz? Qashqadaryo. Qashqadaryo. Eh, odam. Bobojon. Men qorobon kiyim baloq turibdi-osmi? Bobojon, oyoqlaringiz nega katta? Bo'yimni baland ko'rsatish uchun bolam. Endi razmer topilmagandir-da, shuning uchun ko'r. Mana bu yaqinroq boring, yaqinroq boring. Qorob oldiga, yaqinroq boring. Qor bolaning oldiga. Ya, ya. Kichki detskimi? Endi o'ziga savol beramiz. Ayol kishimisiz, erkak kishimisiz? Ikkinchi savol bu.
Üçüncü savol. İkinci. Bundan keyin üçüncü savol. Ve bundan keyin üçüncü savol keladimi? Ne jahl qilurasiz? Nima meni yomon ko'ryapsiz? Kim tur, hop, fikri bo'lmagan, to'xta. Ayol kishimisiz, erkakmi? İkinci savol mu? İkinci savol. Erkak kishimi. Erkak? Aldadilar. Qidirendos. Yolg'on ketgan bo'lishi ham mumkin. Hop, agar hop. Bitta yolg'on ishlatishidan xabaringiz bor, ha? Bitta yolg'on ishlatdilar. Bering. İkide savallı olsa bitti savallı yolgun yapır buldu. Çoğulsam. Vay. Şimdi ne? Yolgun ketti de attı bari. Bize önce ikinci savall veriyoruz. Dön yolgun yapır etken barışı. Kim otur? Az ayol kişi dostum hazır. Ne? Ayol kişi bu ise irodopi doğumlu. Önemli bu iler pas var mıydı? İrodopi neyim? Lekin ki bunca irodopi pas çıkmadı de. Etek izimde kotarıp koruyor. Az yine ayak kimi koruyor. Zeyce bu te yaş korur muydu? Kor değil mi? Kotta ayak kimi giderip koyuşken bunu. Ben de sıra diken. Mayla. Erkek kişiye yap borçlar mı? Üçüncü üç soru. Yine üçüncü soru. Değil mi? Bir vaxta aldım kelish qoyildi nima? Erkak kishimisiz, ayol kishimisiz savolingizni. Ajoyib. Ajoyib. Oyoqlari baqvatga o'xshadi ko'targan. Yo, to'xta, to'xta hozir. Savol shunaqa beraylikki, hozircha ani ajratib olinglar uchun bir-biridan. Shunday qilib, shunaqa savol berish kerak. Oradan yillar o'tdi. Hakamlar esa voy, irodop emas bu. O'z ertaklarini davom ettirish. Ha, yana kim bor bizda? Voy, irodop birinchidan Qashqadaryodan emas-ku. Oyog'on ketgan bo'lishi mumkin-ku hozir. İkisi savol o'zi yolg'on javob ki bildingmi? Hozir ha? Erkakman deb-a? Yo, erkakman deb, yo, Qashqadaryoliman. Yoki rostdan ham erkaklar. Ikkalasidan bittasi to'g'ri-da shu narsani. Siz O'zbekiston xalq artisti, O'zbekistonga xizmat ko'rsatgan artistlar guruhingizlar bor-a? Gap bilan gap o'ynaysizmi o'shalar bilan? Yo'q, yo'q. Yolg'on chiqib ketib bo'lgan-a, bilasiz-a? Xo'p. Sizlar bormi? Shuni ham aytdi o'qing. Xo'p, Xalim, to'xta. Ularni qotmaydi, yana kimdan topamadingiz o'tkazib ko'rsin. Xalimov ketmang, iltimos, to'xtang. Kimdan chiqdi topamadingiz? Yo, bo'y pastdan kelgan. Shaytonman-da, bo'y pastdan kimdan topamadingiz? Abror Baxtiyarovich bor, o'g'il bola bo'lsa. Topilgan. Abror Baxtiyarovich topdikmi? Topilgan. Xo'p. Topolmadi-ku, men kecha gaplashdim ko'rsatuvda. Topilgan. Topmagansizlar mana dedi. Abror Baxtiyarovich topilgan. Xo'p. Xo'p, topilgan ekan. U chiqib ketdi. Oxirgi ko'rsatma olib kelinglar, qarang, anaqan. Bundan oldingi ko'rsatuvdi, Halim aka. Kimni topolmadik, bundan oldingi ko'rsatuvdi. Hurmatli ishtirokchi, siz dam olib tursangiz bo'ladi nazarimda, chunki bitta savol topish ham qiyin hozir. Kim topgan? Oxirgi yana kimni topolmadik, ikkita odam topolmadik. O'tkazmas, rosa ko'p odam topdingiz. Bildim. Bitta birinchisi boshida kimni topolmadik? Boshida birinchi sonni, undan oldingisida. Kimdir topolmadi-di, islomiyamman-di. Bolalar bor, prosta bo'yi to'g'ri kelmaydi, sharob bor. Hurmatli tomoshabinlar, qaysi ko'rsatuv yuganinglarni eslayapsizlarmi? Biz eslab, eslab degan ko'rsatuvni tomosha qilyapmiz. Hozir shunaqa deyapti-ku, pul berayotganda yangi odam qo'shilmaydi. Qo'shilmas ekan-da. Top chiqqanlar o'ya qiladi. Qalla-da, to'g'rimi? Hozir bo'ldi faqat. Voy, Halimpa, bundan oldin ko'rsatuv deb. Kimdagi top deydi, bittasini topolmadik. Voy deb qoldi. Xolajon, qaysidir bitta ko'rsatuvni ko'rgan bo'lsangiz bo'ldi. Qolgan 7 tasini Javon akam aytib beradi hozir. Anaqa emasmi? Anaqa topolmadik-ku, anaqa ham bor edi-ku. Kim edi? Alo, Madridda. Voy. Eslat. Aktrisa, aktrisa, milliy gan aktrisasi, otlar nima edi? Men sizga yordam beraman. Huaydo. Huaydo. To'g'ri. Uni ham topolmadik. Ochamiz. Olqishlab qo'yamiz. Huaydo. Hali oching demadik. Oching deyotganmiz-ku, uni ham topolmadik deyman. Variant eslayapman men. Huaydo bor bizda. Yana undan yana kimni topolmadik? Undan keyin. Hozir biz o'g'irlangan niqob 3-chi mavsumini 5-chi ko'rsatuvini ko'rib oldik. 6-chi ko'rsatuvga o'tamiz. Hozir buni bo'yi past bo'ladigan bo'lsa, ozoni ham topganmiz u blogerni. Hozir ayol kishi bo'lsa, bu ozoga ham to'g'ri kelib qolishi mumkin. To'g'ri! Blogermi? Ayollik. Bu go'daliroq bu. 7-chi ko'rsatuvga o'tdi, 6-chi ko'rsatuv tugadi. Lekin bo'lishlari mumkin. Tomoshabinlarimiz bitta ko'rsatuv ko'rganlar ham sizdan hozir. Kichkina emas, men bilan bir. Men onlarga borsa bo'yi bo'lchi. Bitta men. Yo'q. Men o'shani chunki Sayyora opa bilan men bo'yim bo'lganman, demi? Xo'p, keling. Nimani qoyillatasiz? Qara, yaxshilab. Men qarayman. Men qarayman. Ko'zimizni yumamiz. Bo'yi ham o'xshayaptilar-da. Ko'zimizni yumamiz. Bo'yi bunaqa bo'yi past emas, Huvaydoni. Balkim shunaqa. La, Huvaydon bo'yi balandroq-a. Ha, voy. Men bilan patok ko'zimizni yumamiz, ochmaymiz. Olqishlab qo'yamiz. Nimanidir qoyillatgani keldi Javlon Shodmonov.
Qalkin bukur turgandirlar, go'dalarni ko'tarib. Kim turgan ukam? Voy. Ayol kishiligi. To'g'ri, ayol kishi, bilishmayotgan ayol kishiligini. Ayol kishiligi aniq, ayol kishi. Qo'yni qara, menga qara. Voy, xuvaydo bunaqa emas, nima xuvaydo deyapsan? Sanday bo'yi xuvaydoni. Xuvaydon bo'yi balon. Bu qara, o'zingiz Instagram'da. Bo'yini ko'rdingiz, to'g'rimi? Instagram'ni ochdim. Yana nimani ko'rmoqchisiz? Bitta bo'ylarni ko'rgan, bu taniydigan odaming bilan solishtirib. Iroda opa deylu. Katta yordam berdi mana, ko'ryapsizlarmi? Iroda opa degan fikrga keldingiz, to'g'rimi? Xo'p, yana variant bizlar Halim aka kim bor? Hali to'liq fikr kelganim yo'q. Mana qarang. Bo'ylari sayrapamdan ballarroq de menimcha bor, bilmadim. Olqishlab qo'yinglar, Jalol Shodmonov shuncha energiya sarf qildi sahnaga, to'g'rimi? Ani kuni. Jalol aka 8-chi ko'rsatuvni yodga olamiz. O'zlaridan ham o'xshaydi. Yana bilmadim. Vaqt ketyapti, vaqt. Bular bo'ylar ballarroq. Bular bo'ylar. Deb o'ylaysiz. Ballarroq bular bo'ylar. Deb o'ylaysiz. Yo aniqmi? Bo'ylar ballarroq bilan. Deb o'ylaysizmi yo aniqmi? Aniq bo'ylar ballarroq. Mulohaza qilyapsiz. Demak, o'sish bor. Qaragan bo'yini ko'rsanmi? Bu qanaqaligini? Bu Yo'q, foyda emas, foyda emas, foyda emas. Menga shu 4 yil birga o'qiganman men. Qanaqa deb ochinglu Halimpa? Iroda opa deb ochinglu. Iroda Iskandarova. Ha, ha. Degan variantda siz. Sizni olqishlab qo'yamiz. Qarsaklar! Yo'q, to'xtab, bu to'xtan keyin bular fikrlar eshitamiz hozir yana. Sen bitti de halkı, karsaklar doğru. Hakem başını ver dedi. Yok yok, ben endişe hani birinci, ikinci, üçüncü sorularda kim çıkkanı bilmiyim ben de. Ben fakat uzun iştirak etken mahsusunu ne kadar yaptım ben. Doğru. Zeybo abba çıkmayan mı? Yok, Zeybo abba yok. Hop, sorunla yani vereyim. Kasları bitti de kan et vurup koyunca. Kan edin. Ana. Hop, sorunla vereyim. Doğru. Vay. Savol ham kelyapti de, nima savol? Lekin-chi yuzlari kichkinaligidalar. Rostdan shunaqa. Ha. Bizdan nima ketib ochdi? Iroda opa lekin bunchalik. To'g'ri. Savollarni beringlar. Ha, o'shanga o'xshash. Xo'p, endi sizga savol. Sizni turmush o'rtog'ingiz. Mana el xizmatlariga yurasizlar. Siz bilan birga yuradilarmi xizmatlarga? Yo'q. Yana bitta savol. Siz ijod qilib turib, porlab turib, bir 10 yilcha dam oldingizmi? Endi yana qaytadan san'atga kirishni boshladingizmi? Ha. Bo'ldi, iroda bo'ldi. Iroda bo'ldi, iroda bo'ldi. Yana bitta savol. Chunki biz o'tgan safar berilgan savollar ichida nima desam ekan, 10 yil pauza degani biz Manzura ham deb ko'rdik. Lekin Manzura ham pauza qilgan, lekin 10 yil emas. Lekin iroda bu shunaqa degan. I hozir har doim o'zini zamonasidagi ashulasini aytishga harakat qildi. Chunki eski san'atkorlar yoshlarni ashulasini tan olmaydi. O'shaning uchun Umida Mirhabidova ham o'zlarini ashulani aytib chiqdilar. Tushunarli. Umidaxon, savol bermoqchi edingiz? Hincha loyihalarga qatnashyaptilarmi hozirgi paytda? Ilib qatnashganmilar? Hincha loyihalarda ishtirok etdingizmi yaqin orada? Bilmaysiz? Yo'q. Yo'q. Va ular chiqmadi, ishtirok etmadilar. Kim aytdi? Ah, bo'ldi. Bo'l, iroda opa ochili, iroda opa, iroda. Voy, bu yoqqa o'tdi, yo tarafga o'tdi. Bo'ldi, umi, umi bo'ldi. Iroda Iskandarova variantda. Men sizlarni tabriklayman. Rahmat! Ochamiz. Iroda opa. Eh, eh, sizlarda afsuski to'g'ri variant bor edi. Sayyor. Mana shu variantdan orqalaridan foydalana olmadinglar. Agar yolg'on gapirgan bo'lsalar, yolg'on gapirgan bo'lsalar. Necha yillikki trenddagi qo'shiqlarni taqdim etib, orada kattagina tanaffus qilgan. Ajoyib ijodkor, qarshi oling. Qaptikmi? Qarshi oling. 1, 2, 3. Voydan. Iroda xonim Iskandarova. Kepsiz, kepsiz. Sniperligimni ko'rdingmi? Quloqim ham, ko'zim ham shu o'tiradi. Iroda xonim Iskandarova, xush kelibsiz. Yangi yil muborak bo'lsin. Shuncha erkak bo'lay deb turdim, barib bo'lmadi. Lekin biroza qiynadingiz bizni. Qiynadingiz, qiynadingiz. Erkak kishimi, ayol kishimi? Ey, oldingizga borgandan keyin bildim. Rosa qiynaldim lekin. Yurtdoshlarimizni. Harakat qildim.
muxlislarimizni yangi yil bilan tabriklasangiz bo'ladi. Hammalaringizni chin qalbimdan tabriklayman. Xonadonlaringizda faqat to'ylar bo'lsin. To'ylarda, yaxshi kunlarda mana shunaqa xursandchilik, mana shunaqa maska shouda kelib hammamiz qatnashib o'tirish nasib qilsin. Tushlar vodiysidan 5% va bu 10% bo'ldi sizga. Yana. Uy olish kerak endi. Ikkinchi uyku bu. Zolotaya semichkadan olqishlab qo'yamiz. Iroda xonim Iskandarova. Qalis. Mart. Nimaga bu kecha? Kecha nima gap? Qalis sen. Menda kayfiyat a'lo. Yaxshimi? Keyingi ishtirokchini qabul qilmoqchimiz. Taklif qiling. Agarda vaqtingiz bo'lsa, hurmatli faqat. Bor. Qani ketdik. Har doimgidek o'z kasbining ustasi. Olqishlab qo'yamiz. Bravo. Grinch. Yarashdingiz, o'sha yerda qolib ketsiz bo'ladi. Qani kelinchi Grinch. Salom Grinch. Kiyimda ham chiroyli lekin. Savol beramiz. Alo, keling, keling. Qizil palto, qizil palto. Keling, juda ham figurangiz ajoyib. Qorningiz o'zingiznikimi? Olqishlab qo'yamiz. Betakror ijro. Xo'p, hurmatli hakamlar, vaqtingiz bo'lsa savol bersangiz bo'ladi. Vaqtimiz bor. Xo'p, sizga birinchi savol. Xush kelibsiz. Nima yozyapsiz? Xo'p, birinchi savol sizga. Bu yerga hozir kim rasmini chizdingiz? Jalon aka chizdingizmi? Voy. Shunaqa bo'ladi, voy. Keling, keling. Intizom kerak sahnada, o'rtoqlar. Xo'p, keling. Endi sizga savol. Oilada san'atga aloqasi bor insonlar bormi? Birinchi savol. Bormi? Yo'q. Yo'q, ha? Yo'q, bu bitta yolg'on gapirish mumkin, ha? Bilasan, ha? Ha, bilaman. Yolg'on bir marta. Bir marta gapirlar. Aha. Ikkinchi savol. Ana odamni bilmaysiz, to'g'ri. Qo'yavering, keling, niqobingizni yechgandan keyin kechirasiz. Sizdan katta kichkina ekanman deydilar. Sizlamayman, 100 talik sizlamayman. Mendan sizdan kichkinamdi. Sendan kiloim og'irmi? Bo'la jonim, ikkinchi savol. Birinchi savolga savol berdi. Oilada san'atga aloqasi bor insonlar. Oilada san'atga aloqasi bor inson bormi? Yo'q. Bu ikkinchi savol bu. İkinci savol bu. Yolg'on tugadi bitta. Bitta yolg'on gapiriladi. To'g'rimi? To'g'ri. Xo'p, sizga ikkinchi savol beryaptilar. Oilada san'atga aloqasi bor insonlar bormi deb? Bor. Bormi? Bor. Bor ekan. Bor. Ha, ikkinchi savol. Aqshida. Siz Instagram sahifangiz. Uchinchi savol. 3. Ha, 3. Va hisob kitobni bilasiz. Siz Instagram sahifangizda hozir bitta yolg'on ketdi xullas. Birinchi yo'q dedilar, keyin bordilar. Instagramda ko'p giveaway'lar uyushtirib turasiz. Feruza Normatova bilan Instagramda giveaway'lar uyushtirib. Vayn olasiz, to'g'rimi? Ha. Davay, yechamiz. Lekin sizlar o'ylayotgan insonlardan ham boshqa insonlar chiqdi. Yechamiz. Voy, siqilma, bola jonim. Bo'ylaringga bo'ytimoq. Yechamizmi? Ha. Kim? Jo'sh Shahzod Medal. Sultonov. Shahzod Sultonov. Bizga farqi yo'q. Yechamiz. Bizga farqi ne? Tojikmi yo O'zbekon degan joylari. Ha. Oyna bo'q qala shunaqa. Shuncha harakat qilibdi. Mayli, Shahzod Sultonov deyishyapti. Yeching. Shuncha harakat qildim. Kiyilib topolmasin desam, topodirdi. Top qo'ydi. Top qo'ydi, yechamiz. Unda o'zing och. Ochaqo. Variant o'zgartirmaysizlar, ha? Bay qara, menga qara. O, bu figurani tasmalarga olib qo'yish kerak.
Zo'rsan, zo'rsan ukam. Biz seni tanidik va buni javobini yechamiz. Yangi yil kechasi. Yo'q, yaqinroq keling, menga qara, yaqinroq keling. Yaqinroq keling, keling. O'ylab berib cho'xroq tashlab qo'yib bering, iltimos. Cho'xroq. Cho'xroq tashlab qo'yib bering, iltimos. Sochingni. Portada. Mashinaga keling. Sanma qaray dilda, ko'zni terga dilda, menga oson tutmadi. Sochlaringni kidlaganlarim qani, lablaringga termulganlarim qani. Bir kunda yetarli olqishlab qo'yamiz. Charchab qoldim. Sog' bo'ling. Rahmat bolalar. Xo'p, yechamiz. Shahzod Sultonov variantida sizlar. Albatta. Ana. To'g'rimi, qarang, baktor baktormasmi? Yo. Baktor kim topolmaydi, dodingiz. Ya, unaqa emas, Shahzod-ku bu. Ha, bo'ldi, shu. Tanishni, bolajon. Men seni bilmasam kim biladi? Bitta ochsala Shahzod. Ketdi, yechamiz, davayta. Demashin, Shahzod-ku, maska yoqdi de, hamma talantini shuni ichida ko'rsatadi. Olqishlaymiz. Shahzod Sultonov. Ara. Voy! Voy, pishib ketdilar yo. Shahzod, assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Syomka qilmalaring. Siz. Qo'yin lekin. Mana shunaqa ajoyib plastik. Topa olmasizlar. Rasmdagi. Nimaga? O'tgan safar ham Halim bilan o'tiradilar yo. Bilib oldilar-da, men ham naq qilishimmi? Ko'rasan-da. Bittiga bitdim, Shahzod. Hayotda ham mana ovozlar-ku, vayl ovozlar-ku, mana shu obrazni chiqish kerak, yarashar ekan. Bu boshqa odammidi bu? Olqishlab qo'yamiz, Shahzod Sultonov. Yorvarding. Yangi yil bilan yurtdoshlarimizni tabriklasangiz bo'ladi. Ha, aziz vatandoshlar, sizlar bilan Zo'r TV orqali ko'rishib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Yana bir marta mashqga chiqish nasib qildi va topish olmas edi. Men bu birinchi chiqqanimni ham topish olmas. Oxirgilardan chiqqan mana bo'y baland yiredo kim deyshadi? Bo'l, ana, shahzoda boshi. To'g'ri. Senga Zo'r TV kanalidagi o'g'irlangan niqob ko'rsatuviga omad. Sizga ham omad. Rahmat. Bu avval ham berganmiz tushlar vodiysidan 5% qo'shilib 5% 10% bo'ldi. Dala hovlilari Amir soyida joylashgan tabiat qo'ynidagi eng nodir marvaritlar. 5% shunda 1 million bo'lsa 950 ming to'laymanmi? Hozir endi 10% bo'ldi. 10% shunda 900 ming to'laysiz. 900 ming to'laysiz. Shuncha tellab 100 ming so'm yutib oldim men. Yo'q emas, ey, men qara. Uning narxini bilasizmi qancha? Nech pul? Men qara. Ajoyib dala hovlilar. Ma'nolari nechta bo'lsa, juda ham ajoyib narx. Ish ofisga borib tanishish mumkin. Borib tanishib. Bir. O'chirishlar kerak. Bu keyin ham o'chirib qo'yishadi bu. Ko'rdingmi? Bir. Puliga yoqishing kerak. Bu hech kimga ketma. Ana. Borib olgin bo'ldi. Shahzod, bu hali hammasi emas. Bu arzimas zolta semichkadan va shu bilan birgalikda eng yaxshi ishtirokchi uchun Zo'r TV telekanali 31 dekabr kuni sovg'a jo'natadi. Xavotir olmang. Nima deydi? Eng zo'ri uchun. Zo'r. Zo'r. Ayniqsa oxirdagi. Shahzod Sultonov olqishlab qo'yamiz. Qali, nima gap ma'rif qo'ydi? Hali hammasi emas. Biz davom etamiz. Davom etamiz. Kayfiyatimiz aniq. Ishoning, bugun biz yutamiz. Siz yutasiz. Biz yutamiz. Deb o'ylaysiz. Yutamiz. Bo'ldi. Bilsam 7 ta savolga ham chiqmayapmiz. Chiqmayapmiz. Chopib tashlayapmiz. Hozir do'ptor kelgan paytda gap. Mayli, farqi nima? Qani ketdik, galdagi ishtirokchi. А
Hop, yana bizda variant kim bor o'z qalimbi? Ha, qo'lini qarang, bo'lib turibdi, xatti-harakatlari, ovozini tembridan ham bilsa bo'ladi. Yo'q, Halimbi. Oyoqda poshlar oshonni bo'yim. Narmani balonku, poshlar jaq turdi, ko'rasi qara ya. Narmani balon bo'lgan deb balamasdi. Ha, marf turdi, marfdan balon emas turdi, hozir. Bu ya ichidan bilyapti uni. Bilmoma o'sha qo'l keltirib olmandi. Sen savollarimiz bor. Yovuz qor malikasi. Qoyil. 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 Bu marhamat. Savollar bo'lsa. Keling, yaqinroq keling, keling. Assalomu alaykum. Yaqinroq keling. Здравствуйте. Bo'ladi, здравствуйте. O'rta balanmas. Qo'shnasi. Va mar yaqinroq turing. Ya siz qayoqqa yaqinroq turing. Bo'yingiz ko'tarmayman ma'rif. Egilvottiladi. Sukunat, negadir sukunat. Bitta beriladigan xato. Xo'p, savol. Savol, savol, savol. Savol, savol, savol. Savol. Yo'q, hozir variant o'ylab olib, otashlardan chiqqanda kim topa olmadi. Shahnoz Otaboyga o'xshab qolib ketib qolmasin deganmanda. Cho'li roqqa musiqasi bo'lsa qo'yib berish kerak shu yerda. Xo'p, savol. Umid, o'zingni bilgan savollarni beraver. Beraver, beraver. Biz maslahatlashib turaylik Halimpan bilan. Xo'sh. Bitta yolg'on mumkin bilasiz. Biladilar. Birinchi, ha, ber. Hozir kunda. Hozir bilan. Hozir kunda Zo'r TV kanalida faoliyat. Faoliyat yuritasiz, to'g'rimi? Net, net, bir xil. Net. Ha, bitta yolg'on ketgan-ku-da. Bitta один раз можно да с нами пошли. Ana etsiz bo'ladi. Bojalar bilan duet etganmiz. Ber, biz ishlaganmiz ham savol ber. Ha, aytaver. Mana bojalar, ya'ni Jahongir Fozuljonov bilan duet kuylagansiz. Yo'q. Ya, Leo, o'rischa gapirayotir, xushonat bo'layman men. Bilmadim. Yolg'on gapi, hozir bizda. Yana yolg'on gapirayotdilar, aylantirib. Bitta yolg'on, yolg'on mumkin. Bitta. Ha, marib. Nima bo'pti, marib? Med o'tiribsiz, marib. Aniqini aytmayapti. Nima o'qaryapsiz? Ha, birinchi savolni beruvdingsan? Zo'r TV kanalida faoliyat yuritasizmi? Yo'q, deb aytding. Qara, bitta yolg'on gapirish. Xo'p, keyingi bilishlarga savol berdingmi? Nima javob berdilar? Oldin deyapti-da. Aniqini aytmadilar. Men duet etdim. Kuylaganmisiz dedim. Ha, sizga mayli, 3-chi savol beraman. To'xta, savol berma. 2-chi savolga normalni javob bergin. Yozotibdi, tanishtirmayot. Duet etmagansan. A, undan oldin Zo'r TV'da ham yo'q deyapti. Zo'r TV'da nima savol berdingiz? Mana. Zo'r TV'da ko'rsatuv olib borganmisiz? Boshlovchilik qilganmisiz? Zo'r TV kanalida savol berdim. Undan oldin boshqa savol berdingiz. Zo'r TV telekanalida faoliyat yurityapsizmi deb savol berdim. Yuritganmisiz dedim. Mashkullada dedim.
savol berdi. Ne to'xtab tur, nimaga sen kelovni gaplashib tur, keyin bizga gapirasanlar. Savol beramiz. O, anta kelishaverasizlar, biz ham. Unda kelishaveradigan bo'lsanglar, savolinglarni to'g'ri berganingizdagi qayta-qayta bermanglar sizlar ham. Qop kengisini yuritganmisiz? Ruxshon nima deyish kerak? Halima opa. Zo'rtavada ish faoliyat yuritasizmi degan savol berdinglar. Yo'q dedim, chunki hozir zo'rtavada ko'rsatuvim yo'q bu bir. Ikkinchisi yolg'on bitta ishlatish mumkin dedinglar. Jahon aka bilan duet aytganmisan deganda yo'q deb bitta yolg'on ishlatdim. Rahmat, sog' bo'linglar. Xo'p, kayfiyatimiz yaxshi. Keyingi ishtirokchini qabul qilish jarayonida. A, nima bo'ldi ma'rif? Ishonasizmi hozir? Hozir yutqizasan ma'rif. Qo'shingizni bilasizmi? Battle ketyapti. Abdurahmon bo'lganda battle davom etyapti. Ochkolar sanaladi o'tdi. Navbatdagi ishtirokchini kutar ekanmiz. Uyimda televizor bilan bog'liq bo'lgan holatni aytib bermoqchiman. Televizor ko'rib o'tiribman, aynan o'g'irlangan niqobni. Shu payt kommunal to'lovlardan qarzimiz borligi uchun televizor o'chdi, ya'ni chiroq o'chdi. Men esa yodimga PayMe ilovasi tushdi. Telefonimda kommunal to'lovlarni barchasiga to'lov qildim. Shu jumladan elektroenergiyaga ham. Demak, oddiygina telefoningizda barcha muammolarga yechim topishingiz mumkin. PayMe ilovasini yuklab oling va barcha kommunal to'lovlar bir yerda. PayMe hayotiy yechimlar sizning telefoningizda. PayMe demay hamma narsani hal qiladi. Probkaga chiqmaysan, o'chirib poylamaysan, vaqtingni sarflamaysan. Shunday ekan, biz davom etamiz. Galdagi ishtirokchi qarshi olamiz. Şirin yok mudur? Geledi korba baba yenge yer Korge bela bir ruh osmolarla Geledi korba baba yenge yer Kuzla biz tam onlarla
Qor bobo. Olqishlab qo'yamiz. Yurish qaray. Sovg'alari bor bobo. Nuqul shapkasi tushib qoldi-ya, qor bobo tushib qolar ekan-da, a. Chotchingeleligidanmi? Tashlatishmatin. Ha. Qalaysan endi? Chotkimi? Endi qay yurtlardan kelding? Qani bir eshitilik. Zo'r yurtlarda bo'ldim. Ko'p narsalarni ko'rdim. Gapirishlar. O'rmon dalidan o'tdingiz, qulupnaylarni yutdingiz. So'ng muzdek suvdan ichdingiz. Ichdim. Kim pnevmoniya yubib qoldingiz? Shunaqa bo'lib qoldi. Aha. Bo'ldi. Endi gapirmaymiz, a? Savol ham bermaymiz. Kim? Ochamiz. Bizani ikki marta necha safarda bir jindib qotgan ishtirokchi. Ochamiz. Ochamiz, sizlar ochamiz. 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 O'yirining. Olqishlab qo'yamiz. Qara so'p bizni. Topqir hakamlarimiz uchun olqish. Qoyil qolib ketyapman. So'nggi kunlarda topqirligingizlarga. Betakrorligingizlarga. Kesatma! Rostdan. Qarshi oling. Voy! Ana, ana, ana! Dishichimas! Yo. Har doim adashtiramiz shuni. Siz bormidingiz bilan topa olmadingiz. Xo'p, sanadu deb bizga kim kimlar qolgandi? Kim kimlar qolgandi? Bitta odam yetishmayapti. Bitta odam bilmaysiz. Siz ekansiz. Yo, siz tan ekansiz. Sizga paradik kelib beramiz. Bosh og'rig'iga. Voy. Riyoga sizga beramiz, bo'ldi. Xotiraga. Bizda bo'ldi. Ikki. Yodgor aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kayfiyatlaringiz qanaqa? Alo. O'tkazmadi bo'lmaganmiz. Topishadi deb o'yladim. Okay, sizni o'tkazib o'tgan mavsumdan topa olmaganmiz, bilasizmi? Ha, ha, ha. Men endi mana qanaqa. Men 4-chi va 5-chi sondan qo'shildimmi? Ya, ja, uncha emas. Nima? Uni bahona dedi? Ha. Qanaqa maqolimiz bordi? Nimadir uni bahona degan. 7 o'lcha bir kez debat. Yo'q. Bildim. Tegi ham qadir budur, tegi ham qadir budur. Ha, xullasdi. Olti olma duo, ol, duo olti emasmi? Hozir nimaga siz gapirayotganingiz shu maqolni keltirdi? Qani qildiray? Qani qildiray qizillatdi? Bu bog'ni boshqacha. Masalan, men nimanidir aytsam, o'sha narsa bo'lmasa, noto'g'ri topsam, o'zimni izohlayman-da endi. Ana o'sha holatdan chiqib ketish uchun. O'shanda arpa uni bahona deydi. Nimaga unaqa deyshadi? Shu kelmayapti-da. Shuda. Jo'lon akamga qarang-da. Mana shu maqol tushdi-da hozir. Ochgandan keyin siz bo'lib chiqdingiz, o'zini ana oqlashga o'tib ketdi-yu. Lekin yaqin kelgan ekanmiz-da. Olqishlab qo'yamiz. Yodgor Mirza jona. Lekin bor. Hali bor. Bor. Yodgor aka. Yodi rostdan bizga bitta odam turdi. Tushlar. Topa olmadik. O'sha kim edi sizlar? Sizgansiz, okay. Biz YouTube'ga ham kirib olmaymiz, ko'rasanmi? Ko'ryapmiz. Kim qop, kim islomiyamiz? O, savol beramiz, ochamiz, qarab turing, okay. Mana shuni qilib turing. Akajon, Anjonchasiga gapiradigan bo'lsam, o'zi ko'rsatuvda topilmagan mana shu mavsumda 27 ta ishtirokchi bor, aka. Aha. Biz hammasini chaqirsak topib qo'yishadi deb o'sha ko'rsatuvga 14 tasini chaqirdik. Bular hali bilishmayapti, aka. Olqishlab qo'yamiz. 5% chegirma bergandik, yana 5% 10% chegirma. Ishlatasiz degan umiddamiz. Yodgor Mirza Jonov edi. Nois ulama. Gapir turib, bilasiz. O'ylaysizmi? Tushlab qo'yganman. Xo'p, hurmatli hakamlar, biz davom etamiz. Aha. Galdagi ishtirokchi. Yo'q. O'z noyi yeyapsizlarmi? Ha, bor. Kechga yog' beramiz. Ketkingiz chaqdi. O'zsa orqada bozorni ko'rib. Voy, voy. Allagan nimamga qo'ya. Ey, tisha. Ket chaqiring kengiz. Chaqir. Azizlar, davom etamiz. Galdagi ishtirokchini qabul qiling. Yomon chiqdi, degan. Jo'lon aka. Katta gapirmang, Yodgor Mirza javobdan bo'ladi yana. Otingo
bozor dünya bu, olmayın bozor dünya bu. Sureleri koymadık bizden biz o dünya bu. Şoyundan bas sureydi, yanındansa sureydi. Duyma gece karşılık yanma ona sureydi. Ben bu backstör masum. Sen yok sen kalma. Ben backstör kimliği miyim ben de Halep be. Bu da sen yok sen vattı bari. Hatta ne ben backstör oldu. Çoğunlar duydum büyük korkunu duydum vardı. Böyle işte kırıp bulmaz, dolga bol gidip bulmaz. Bosnalık kırıp bulmaz, şimdi kalan bozuldu. Karlar şok, bunadı kara şok. Bu dünyada tam basıp bunadı kara şok. Karlar şok, bunadı kara şok. Bu dünyada tam basıp bunadı kara şok. Karlar şok, bunadı kara şok. Bu dünyada tam basıp bunadı kara şok. Karlar şok, bunadı kara şok. Bu dünyada tam basıp bunadı kara şok. Bunadı kara şok. Bu çamas mı bu? Boye, boye ne kalayım? Ben hani baktör boye pas bol... Ben kayıtsın boye pas bol ayı tostu olur mu? Rençli bu böyle bu. Ama kuvaydı olmaz. Ölke hepsi korundursun. Zamandan olamayım ben, zaman yanıma tuttu. Yağmur yoksa kar yoksa Osman yanıma tuttu. Çuhurken bulsa uzun, hırman yanıma tuttu. İki baykuş yadarak orman yanıma tuttu. Yo'lagi yaxshi o'ynayapti sahnada bori. Yaxshi o'ynayapti. Lekin qo'llaridan ham o'xshayapti, qo'llaridan ham o'xshayapti. Qani, qani, qani. Bu dunyoda hammasi bo'ladi xarosho. Bo'ladi xarosho. Ha, bu dünyada hammasi yaxshi bo'ladi. Bizda esa sahnada maymun bo'ladi. Sher bo'ladi. Xo'sh, bo'yin pas. Javlon Shodmonov, gapingizga javob berishingiz kerak. Baksyorimiz. Savol bermasdan topardingiz. Baksyorimiz. Yordamchilar, iltimos, bambini kaltini bu yerga qo'yamiz. Kiyani kaltini ham olib chiqib qo'yinglar. Voye. Op chiqinglar. Op keling. Qo'llari baqvat. Ha, baksyor bor edi-yu. Bambini kaltini ham beramiz. Men sohib obar. Kanni ichidan pif ketibdi. Oo. Javlon Shodmonov. Hop. Xalq maqoli kuchida qolmasin. Hop. Va sizga nisbatan ishlatilmasin. Savol bermasdan topardingiz kim? Sizga aytyapman. Sizga aytyapman. Baksyor deyapman. Baksyor. Bektemir Meliqo'ziyev. Bektemir emas, uylangan bola emas. Yo, Bektemir emas, Bektemir uynisi emas. Kim? Chiqqan baksyor oti nima edi? Chiqqan baksyor oti. Bektemir Meliqo'ziyev. O'sha boshqa chiqmagan baksyorlardan. Shahramchi. Shahram topilgan. Bektemir yaqin uylangan bola aytyapsizmi? Yaqin uylangan bilmayman. Amerikadan. To'yilmay o'tkizgan. Bektemir Meliqo'ziyev aytyaptilar. U chiqqanmi shu yerda? Chiqqan shu yerda. Topilmagan. Topilmagan. Demak Bektemir, Bektemir Meliqo'ziyev. Savol berib o'tirmaysizlar, to'g'rimi? Agar savol bersangiz, har qanday maqol sizga yarashib qoladi. Menga qarang, chalg'itayotgan bo'lishi. Bunaqa bo'y pastroq chiqmadi. Keyin aldimi menida ham o'tirdi u. To'g'ri, to'g'ri, o'sha bola. Bo'ldi, ochamiz. Bo'ldi, o'sha bola, ochur. Ochamiz. Savollar bermasdan ochamiz. Halis bor. Nima gap? Oşamaz! Ah, ana. Böyle, böyle yok etmedi. Böyle istirak etmedi. Çalgı da. Mikrofon geldi. Çalgı da. Nahot ki Halil tanımadık Halil'i. Bari Halil. Halil. Böyle çıkma geldi. Çıkma.
چکاند. چکاند. چون. ویلی ویلی چکاند. با کیرلشی نگاره. سیزگی نمک یادار داره کیره ایم دو ویلی اپنده. سنجار که السلام علیکم مگه جان. کاره این اوزم از من پول بیان جایی ده. کوب نرس آنو. کاره اعتبار بیرمی گویر که هم زده که. کجرا سیز. دقت مرکز ما سیز. دیمک سنجار که یورتوش لرمز نه یعنی بلند تبریک لب کویسیز بوده. عجایب چکش بوده. رحمت برچانه مشکلی هست که 2024 چیه؟ یعنی بلند چی میریدن تبریک لیمیس. خاندان دام فایض برای که هیچ کشان آرمازن. برای لگش شکر. رحمت. بس اول که دستور ده 5 فایضی چگیرم بیرون میز. کشم چه یعنی 5 فایض. 10 فایضی چگیرم که یکی بودیس. امر سویدان اوی آسیز بوده. 10 فایض. الکش لب کویامس. رحمت. قلدم من قلدم. نقلای من دل بیمار. خب اومی لوسش نگه کل دیگه بود. بوز ساخته کل ده بالا جالرم. یا تو کدوم سال کیش ولی کیش ولی لو بو جواب براد نیم ماشین میاد. وای وای وای. برو تا پامی افتیو. از این ماشین ها خیلی ترجمه میشه بسیار. ولی مسلما. تماشا بیلر خیلی خام خب بول من بو ایتادور ایتادور کورس تو. نارو کجا دوخته؟ بو اغلنگان نقاب شو سیده. وال بات کیفیت ما سچو. هکم لردن ایسا فکر لرن بلی مخشم است جولان شادمانوف کون ما بگو خورسام یوتیک بز البته یوتیز حالیم خانم ایبراهیم با ما خورسام حاضر خیر لشه بوتر میلر چونکه ارتگه 31 دیگه بر البته بز شویرده بولم است روپ پروس عزیز تیری تماشا بیلر یگرمه یو 00 دن یگرمه تورتو 00 گچه کتا کتلومگن و کسکن muhokamalarga boy o'g'irlangan niqob shousida siz bilan birga bo'lamiz. Fikrlar, mulohazalar bugungi shou haqida. Fikrlar juda ham men mazaq qildim chunki biz jo'lom bilan o'tirib hisoblagan san'atkorlardan ham ortiq bo'lgani uchun. Ko'pchilik bo'lgan ekan. Ko'pchilik bo'lgan chunki to'g'risi shunaqa ish shiddat bilan ketayotganiga bugun final soni olinayotgani esimizda bu vaholanki yarim soat vaqtimizni YouTube'ga ajratib saralab olardik o'zi kimlar chiqqan kimlar qilmagan shunga vaqt ajratmadik lekin bekorga emas show show deb bo'lsin chiroyli o'tdi bayram muborak lekin men bir gap aytayim shouni o'rtasida menda ochiq aytaman menda qanaqadir anu intriga bo'ldi-da o'rtasida bitib tushib ketib qoldim lekin oxiriga mazza qildim. Baribir mazza qildim. Baribir hozir ham mazza qolmadi kechyoni. Aka, siz mazza qiling. Umidaxon fikrlar. Albatta gaplarga qo'shilib qolaman. Juda ham qiziq bo'ldi. Ayniqsa birinchi marta ishtirok etishim jurilikda. Menimcha yomon bo'lmadi. Umidaxon to'g'ri aytibdi, keldingiz-ku, hammasi haqqoniy bo'lar ekan. Hammasi haqqoniy bo'lar ekan. Hech qanaqa kimdir etib qo'ydi yoki nimadir. Mana kirib kelganda ham boshqa joylardan kirib, o'sha ishtirokchilarni ko'rishga ham imkoniyatingiz ham bo'lmasa ekan, bilmasa ekan siz ham. Gap yo'q lekin. Albatta, men sizlarga qo'shilaman. Bilasizlar aziz tomoshabinlar bizning dasturimiz bosh homiysi PayMe savdo belgisi. Davlat xizmatlari hamda shaxsiy hisoblaringizni navbatlarsiz to'lang, moddiy nazoratingizni o'rnating va pul o'tkazmalarini qulay amalga oshiring. PayMe hayotiy yechimlar sizning telefoningizda. Yana bir homiyimiz Zolotaya Semichka. Tabiiy kungaboqardan olingan moylar sizni taomingizni yanada mazali qiladi. Keyingi xomiyimiz Tushlar vodiysi O'zbekiston tog'laridagi noyob turar joy majmuasiga xush kelibsiz. Bu yerda har bir uy go'zal tabiat orasidagi chinakam marvariddir. Va navbatdagi xomiyimiz Paradig gel. Nasteroid yallig'lanishiga qarshi vositalar, tish og'rig'i, bosh og'rig'i, bel, oyoq bo'g'imlaridagi og'riqlarga qarshi va istimani tushirishda qo'llash uchun dori vositasi. Dasturni tasvirga olishda yaqindan yordam bergan, ajoyib liboslarni bizga taqdim etgan ideal liboslar uyiga alohida minnatdorchilik bildirmoqchimiz. Yangi yilda biz siz bilan yana didorlashish ilinjidamiz. Yangi yil omadli, barokatli va foizli kelsin. Ko'rishguncha, xayya! Zolotaya Semichka, oshpazlar va uy bekalari tanlovi. Para
paradik bo'lsa yoningda, og'riq qolar bir zumda. Shifokor 82 xizmat ko'rsatadi.